Yazım kep qaptı xanım qızlar. Bugündən başlap oruqlaşni başlaylı. Men bilan tang oruqlıqsı bar xanım qızlarımız barmı? 8 raqamını besib qo'yinglar, birlikda oruqlaylı. Bugun men aqsil miqdori intay yuqori bo'lgan qil go'shida so'g'oq sayqib keldim. Itli suli intayin atdi, birlik ko'rsangiz o'rganib olasizsiz. Avval videoda ko'rsatgan bo'yicha qil go'shtini bizalatda to'g'rab tayyorlab olamiz. Buning tam xurishlaridan tuzni bek az solamiz, ba yo'qning orliqida solamiz. Azroq miqdorda oqmosh, azroq suv may qo'yib tekshirlashtirib olamiz. Videoda ko'rsatgan sayko'tatlarni qaynoq suvdan bir o'tkazib olamiz. Endi tuz kelgan qazonimizning tegini maylab, kalgo'shni silib, o'rib-cho'rib pishirib olamiz, do'stlar. Men meni sal chaqara qo'yib qaptimi. Bo'lsa sizlar bay yo'qning orliqida silib, o'rib-cho'rib pishirib olsanglar bo'ldi. Endi buningga yerim qo'shiq kunjut, 2 qo'shiq atrofini shonchoq qo'yib tekshirlashtirib olgandan keyin cho'ng ustamning maysiz samsaqli qizilmish qiyamidan 2 qo'shiq atrofini silib etamiz. Ko'rib turganinglardek ismidillam chiqib turdi, maysiz do'stlar. O'roqlash mezgildagi eng yaxshi talashingiz bo'la oladi. Hozir cho'ng ustamdan katta faoliyat qilyapmiz. Bir narsangiz birni qo'shib 2ni sapirimiz, 2 narsangiz 2ni qo'shib 4ni sapirimiz. Astadagi seyir qaravadan setviling. Faoliyatning sanchaklik unda bo'lsa chaqqan harakatga qiling. Videoda ko'rsatilgandek o'zimiz yaxshi ko'rgan materiallarni chiroyli taqsimimizga elib olgandan keyin issiqlik energiyasi 0 bo'lgan maysiz samsaqliq loz qiyamidan ustiga to'kib iste'mol qilsak bo'ldi. O'rganib oldingizmi? Qiynamsiz metib sinab beqing.